Assalamu alaikum, to'g'onlar. O'sha bu bito'yin deb qolibdir. Shuni ko'rsatib qo'yayin sizlarga. Oldingilarni ko'rib keldingizlar. Oldingi birinchi nomerga chalaverasizlar. Uning bahasini aytib qo'yayin, 6000 so'm ekan. Bu birli etaj ekan. Biroq cho'ng jasalibdir. Sizlarga ko'rsatamiz. Atayin to'q bastira turgan iki palatkalı mesafesi varken to'g'onlar, to'q bastira turgan bo'lsangizlar, üstüne astına bastırıp qo'ysangiz bo'ladi. 4 ta to'qni bastırganga mumkinchiligi bor ekan. Hozir eshikni ochib ko'ramiz. Tak, eshikni ochdik maket to'g'onlar. Bize kanalga qayta olib qo'yinglar to'g'onlar. Atayin shunday torda qo'ygan ekan. Ikki chekasini panelmen javobdir. Yaxshi ko'rdingizlar. Iki mestalı palatkasi var. Bu joyda da iki mestalı palatkasi var. Polnisde jig'ash bilan jasalgan. Bu joyda ochiladi ekan. Ko'ringizlar da. Açıp to'qni qo'yib bastırıp qo'ysangiz bo'ladi. O'ta ыңғайлы. O'ta ыңғайлы jasalgan. Artı sposhnay jag'ilgan ekan. Cho'ngligini ko'ringizlar da. Bu biyikligi qancha metr aka? Biyikligi. Az biyikligini ölçeyiz. Ko'ringizlar da. Atayin yaxshi jihatlardan jasalgan. 170 ha. Bu jag'i 2 olsa kerak ha. Uzuni. Uzunni ko'ramiz. 170. Uzuni da 170 ekan. Bu jag'i 1,5 bo'lsa kerak onda. Bu jag'i 130 ekan. Ko'ringizlar da. Shipirchasini yem qo'yadi. Zakaz qilsangizlar 6000 so'm ekan. Yetkirib berib borib aka yo'q bu. Yetkirib madan taksi arzon gaplashib beramiz. Taksini arzon qilib söyleshiverin deydi. Alsangizlar yetkirib beradi.